Assalomu alaykum. Penablog, Gazablog apparat uskunalari kanali. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga like tugmasini bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'ling. Biz Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani shu rayon gayini oldiga xudo xolasa apparatlarimizni olib kelib qo'ydik. Bu Gazablog ustanovi deydi. Ustanovlarimiz O'zbekiston bo'ylab qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlariga ham dastavka olib kelishilgan holda yetkazib beramiz. Bundan tashqari vodiydan tashqariga kelishilgan. Hozir vodiy ichi xudo xolasa ustanovka qilyapmiz. Apparatlarimizga suv tent 1 tonnali 100 litrli bu o'lchov nimasi. Mana kelganimiz 2 soat bo'ldi. Xudo xolasa Gazablogimizni quydik. Quyib ko'rsatdik. Mana shunaqa ikkita qolib reska manaqa rastor bochkalarni qilib berdik akamizga. Yangi motor mana xudo xolasa yangi mana shunaqa holatda qilib kelib o'rgatib misholkalarimizni xudo xolasa mana shu holatda o'ta chiroyli holatda qilib ishlarimizga ham e'tibor qarating. Xudo xolasa mana shu o'rgatib chiroyli quyib berib ketamiz. Kimda kim qiziqsa kanalimizda yangi bo'lsa kanalimizga a'zo bo'ling, like tugmachasini bosing. Do'stingizga yuboring, xudo xolasa olib borib o'rgatib yo'lga qo'yib beramiz. Qo'ldan kelganicha xudo xolasa. Mana Gazablog quydik. Xudo xolasa 4 soatda tepasini qirib tayyor holatga keladi. Apparatlarimiz, dastavkalarimiz bor. Kimda kim qiziqsa, ekranga nomerimizni qoldiramiz. Ekranda raqamlarga aloqa chiqarasiz. Telegram, WhatsApp'imiz bor.